Yer narxidan arzonga sotilayotgan uchastkamiz sotuvga chiqib qoldi. Eng yaxshi tarafi, katta ko'chadan 50 metr kirganingizda sotuvga chiqayotgan uchastkamizga yetib kelasiz. Oldi tomonida kattagina 3 qavatli binolari qurib qo'yilgan. 660 kvadrat metr. Podvali bor, birinchi qavat, ikkinchi qavat. Mansardalargacha планировка qilib qo'yilgan, lekin oxirigacha bitkazilmagan. Pastki tarafida umumiy 4 ta xona bor. Oshxona, санузел, hojatxona, gaz, suv, свет, kommunikatsiyadan muammo yo'q. 380 свет largacha olib kirib qo'yishgan ekan. Maktab, bog'cha, transport, magazinlar juda ham yaqin atrofda joylashgan ekan. Orqa ko'chadan xuddi shunaqa tayyor uchastka ham sotganmiz. Pastroqdan xuddi shu narxda qup-quruq yer ham sotganmiz. Toshkent tumani Keles Abdurahmonov markazida joylashgan shu uchastkamizni 199 900 narxini belgiladik. Kelib bemalol savdolashib, egalarini o'zlaridan xarid qilsangiz bo'ladi. Ma'lumotlar yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib qo'yib, uy joy qidirib yurgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.